Demak, assalomu alaykum. Kimyodan yana bir masalani tahlilini sizlar bilan birga ko'ryapmiz. Alyuminiy xlorid havo sharoitida kaliy bilan qizdirilganda 13,5 gram alyumin olindi. Demak, bizga reaksiyadan 13,5 gram demak nima olindi? Alyumin olindi. Alyumin olindi. Xo'p, havo sharoitida kaliy bilan deyapti. Shu reaksiyada qatnashgan kaliyga teng miqdorda, demak, kaliyga teng miqdorda natriy olingan. O'sha natriy metalni olsak, suv bilan reaksiyaga kirishsa deyapti. Necha litr vodorod ajralib chiqadi? Necha litr vodorod ajralib chiqadi? Xo'p. Endi masalani ishlashni boshlaymiz. Xo'p, mana bu masalani ham atellab tashlab qo'ydim. Bunga yechim qilib beraman. Agar YouTube'da ko'radigan bo'lsangiz, kommentariy yozib qo'ysangiz, mana detalni tushgan masala. Bunaqa masalalar oson masala bu. Bekorga detal tashlamaydi. Buni qanaqadir siri bor, mana shuni bir ishlab ko'ring yoki nazariyada izlab ko'ring. Bekorga tashlamagan. Ko'pchilik abituriyentlarni sindirgan. Sizlar uchun hammasi. Demak, masalani ishlashga davom etamiz. Xo'p, alyuminiy xlorid havo sharoitida kaliy bilan qizdirildi deb bizga reaksiyani aytyapti. Bu masala 9-sinf kitobida Bertoli usulida deb kelgan, aytilmagan. Sizlarda yangi masalalarda aytilmasligi mumkin. Hozir mana lekin aytilyapti. O'sha reaksiyani yozamiz, shu bo'yicha ishlab qo'yamiz. Lekin bunda yangi savollar tushsa, yana tushib qolib aytilmay qolsa hayron bo'lib qolmang. Chunki 9-sinfda metallar mavzusida, alyuminiy mavzusida savol-javob topshiriq laboratoriyasida bor edi. Bertoli usulida olinishi deb. Demak, mana shunday olinadi. Demak, alyuminiy xlorid kaliy metal ta'sir etadi temperaturada. Shunda kaliy xlor plus alyumin alohida ajralib chiqadi. Tenglashtiradigan bo'lsak, buni oldiga o'chib qo'yamiz, buni oldiga o'chib qo'yamiz. Teng. Endi bizda 13,5 gram deyapti, buni massasi 27. Bu 13,5. Buni massasi molga deylik, 3 mol. Buni topadigan bo'lsak, oson usul qarang, 27 dan 2,5 marta kichkina, 2 marta kichkina. Bu 1 bo'lsa 0,5 bo'ladi. Yoki mana bunday qilib turib 13,5 taqsim 27 desangiz 0,5 mol topiladi. Ya'ni molda ketgan osonroq. Shunda bu 1,5 mol bo'ladi. Xohlasangiz sonda ko'paytirib bo'lmaydi, molda tezroq. Demak, biz kaliyni topib oldik. 1,5. Bunga teng miqdorda nima bo'lgan? Natriy olingan. Mana masala endi bu yerda o'sha natriy kaliyga teng miqdorda olindi. Xo'p, o'sha natriy endi suv bilan reaksiyaga kirishdi. Ya'ni suv bilan natriy qanday reaksiyaga kirishadi? Shiddat bilan reaksiyaga kirishadi va natriy ishqorini hamda 1/2 mol yoki 0,5 mol vodorod gazini ajralib chiqaradi. Xo'p. Endi birga 11,2 litr, ya'ni 0,5 mol. Yoki maytga 1,5 mol qiladigan bo'lsak, ko'paytirib hisoblasak 16,8 litr. Demak, bizda unaqa javob yo'q. Mana 16,6 bo'lib qo'ygan, menimcha mana 8 bo'lishi kerak. 16 javob ekanda. Agar oxirgacha molda ketaman desangiz, ya'ni 1 molimiz 0,5 deysiz, 1,5miz qancha deysiz? 0,5 ni 2 ga bo'lib qo'ying. 1,5 ni 2 ga bo'lib qo'ysa, ya'ni 0,5 ga qo'ysangiz, yarmi chiqadi 0,75 mol bo'ladi. Molda so'rasa. Keyin uni 22,4 ga ko'tarib qo'ysangiz ham 16,8 chiqadi litr. Baribir qaysi biri qulay bo'lsa, o'shanda ishlaganingiz ma'qul. E'tiboringiz uchun rahmat.